Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tasavvur qiling, sizni 1 million dollaringiz bor va siz O'zbekistonda mablag'ni hammasiga chorvadorlik uchun jonivor xarid qilmoqchisiz. Birinchi navbatda mablag'ni o'zbek puliga o'g'iramiz va so'ngra chorva bozoriga qarab yo'l olamiz. 1 million dollarni o'zbek puliga o'g'irgandan so'ng bizning qo'limizda 10 milliard so'm bor. Endi jonivorlarning narxini, o'rtancha hisobda qanchaligini va qo'limizdagi mablag'imizga nechta olishimizni hisoblaymiz. Yemlangan yaxshi buqalar bahosi 15 million so'm. Biz mablag'imizga 670 ta buqa xarid qila olamiz. Qo'yning bahosi 1.5 million so'm. Xuddi shu narxli qo'ylardan 6667 ta ola olamiz. Bu kamida 10 ta cho'pon boqadigan katta qo'y suruk degani. 6667 ta ola olamiz. Echki bahosi 1 million 300 ming turadi. Shunda bizning mablag'imizga 7700 ta echki beradi. Ot bahosi 10 million so'm turadi. 1000 ta ot olishga mablag'imiz yetadi. 1000 ta ot olishga mablag'imiz yetadi. Tuya bahosi 3 million 700 ming so'm turadi. Biz o'sha tuyadan 2700 ta ola olamiz. Quyon bahosi 800 ming so'm turadi. Mablag'imiz 12566 ta quyon olishga yetadi. 12566 ta quyon olishga yetadi. Indyuk bahosi 100 ming so'm. Mablag'imiz undan 100 ming ta olishga yetadi. 100 ming ta olishga yetadi. Dakan tovuq bahosi ham 100 ming so'm. Mablag'imiz undan 100 ming ta olishga yetadi. Mablag'imiz undan 100 ming ta olishga yetadi. Tovuq bahosi ham 100 ming so'm. Bundan ham 100 ming ta olishga yetadi. Bundan ham 100 ming ta olishga yetadi. O'rdak bahosi 25 ming so'm. O'rdakdan 400 ming ta olishga yetadi. O'rdakdan 400 ming ta olishga yetadi. Va nihoyat cho'ja bahosi 2 ming so'm. Cho'jadan 500 ming ta olishga yetadi. Aziz tomoshabin, bu bizning kanalimizdagi tasavvur qiling loyihasi edi. Agar video ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib, comment yozib kanalimizga obuna bo'ling. Shunda men video qiziq bo'lganini bilib, bundan ham qiziqarli videolar qilishda davom etaman. Kutib qoling. Keyingi videomiz 1 million dollarga O'zbekiston avtosalonidan qancha mashina xarid qilib bo'lishi haqida boradi.